Bitta qolgan opam bo'ladi. Yaxshi keldinglar. Keyin yaxshimisan? Kelgina, bittagina kelgina, Omanisan, tanjanisan, yaxshimisan? Ko'chiraman. Salomatmisizlar? Qalaysan? Qalaysan? Tinchmisan? Bayramlar bilan. Assalomu alaykum. Kiring. Kiringlar mana. Bayramda yaxshi olinglar. Mana opam o'ylarini oldi. Hali tovuqxonam bor. Bor, esdalik qoladi. Va bunda o'ylariga kirib olib chiqdim bor. Opam bilan birga olib qo'yman. Xotirjamlik bo'lsin. O'tganlarimizni Alloh rahmatiga jannatga qilgan bo'lsin. Qolganlarni salomat qilsin. Hammanglar xonadoning tinch, obod bo'lsin. Hammanglar eson-omon, sog' salomat o'ynab kulgizlar kirib yugurib yuringlar. Allohu akbar. Siz ham ancha yoshga kirib o'lmay ish qilib bolalarni endi ilohim eson-omon yuringlar, bolalarimizga bosh bo'lib. Bolalarimiz ham tashvish ko'rmay yursin, hammasi sog' salomat, shular rohatini ko'rib eson-omon yuringlar. Rahmat, salom. Ha, yaxshi kecha telefon qiluvdi. Yaxshiman, hozir televizor ko'rib o'tiribman dedi. Yaxshi o'tiribdi. Esdalik uchun oldin dedim, esdalik bo'lib qolar. Esdalik bo'lib qolar. Shu narsa yo'l yaxshi ekan, esdalik bo'lib qolar. Tog'a keling, yaxshilar. Opamiz qanday esdalik bo'lib qolamiz. O'tiribdilar, tinchmilar? Uyda kelinlar, nevaralar hammasi yaxshi, shukur. Rahmat. Gulsarani bu yerdan kelib, Gulsaranikiga kiramizda, Gulsarani ham oldin. Ha, yaxshi. Gulsarani ham olib kelib, sen tuzuk. Ne siz aynab qoldingiz? Endi men borman. Charchab qolarlar uzoqqa. Odam olmas edim. Yo'q, uzoqqa borib odam ko'p charchab qoladi. Buni ikki kishi deganligi, men uchtalovini oldim. Juda yaxshi qilibsan. Qanaqa kelinglar bo'lmasa, hech bo'lmasa borib. O'tirishibdi. Tayyormi? Ha, tayyor hammasi. Xotirjamlik bersin. Iloyim o'lmang, 100 dan oshib yuring. Bolalarning rohatini ko'ring, yaxshi-yaxshi to'ylarni ko'rib, o'ynab ko'rib yuring. Alloh aytganing kelsin, ilohim. Eson-omon yuring, ilohim. Yaxshi tushadimi bular o'zi? Ovokaningni chiroyli tushsa bo'ldi. O'yinlar. O'zingni ham olgin mana bu. Kelib ushlab turaman. Hali tushaman, hali ko'p. Opam bilan birga bizani olgin. Olgin, men biza opam bilan. Mana ushlab turaymi? Mana buni ushlab olish kerak endi. Ha, mana bundoq tursang, mana bundoq ana qilib olaveradi, mana shunday. Mana bundoq ushlab tursangiz bo'ldi. Ushlab olasiz. Mana bundoq qarasangiz ko'rinadi hamma. Ko'rinyaptimi? Tegidan ushlab olsangiz. Ko'rinyaptimi? Ustoz, bu men yetmaydi menga. Voy. Mana bundoq. So'ng kalta. Tura qolaylik ustozlar. Ha. Sig'maymiz deymiz. Ko'p. Ha, mana bundoq. Ushlab turaymi? Ha, Mana. Orzu ushlab tur qattiq. bundoq ko'tarsangiz hammani yuzi sig'adi. Bo'ldi, bo'ldi, mana. Ana bu o'zi ovuradi, biz tushsan mana qilasan. Men mana bu kamerachi bo'laman senga. Esdalik bo'lib qoladi, mayli. Ha, bo'p kelmasa. Qo'g'irchoqlar bilan birga. Endi o'ylarimizni mana bunaqa ahvol. Chala o'tirgandan olish kerak. Ha, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Assalomu alaykum. Istoriyada qo'shib qoladi. Boqib bering, tog'a. Tog'a boqib bering. Hech demaza buyuk. Ha. Ya, qo'yur. Ha, bo'ldi, bo'ldi, qo'yur. Tayyorgarlik tegishmoq kerak. Bo'ldi, bu ahvol. Mana yomg'irda demaza O'zi chillinaga qo'yilmiş. Ertaga shuni bo'lib qoladi. Yeysan. Mana qoqonni tutsanglarchi. Ana, ana. O'zinglar yaxshimi? Hammasi sovqatmi? Hali o'qib ko'rmadingiz. Yo'q, Bo'lsa ham maza kiradi. Hali obkov ko'rsa yaxshi bo'ladi. Oftob ko'rsin. Yomg'irdan emas, kecha. Oftob voy bu. Bo'ldi, bo'ldi. Bemaza hozir, bemaza. Pishsin, pishsin. Oftob nima qilsa yaxshi bo'ladi, shirin bo'ladi. Hali Xo'chalga borgandan keyin tualetga yugurib yurmaydi. Tualetlarga kirib yurmaydi. Masalasi juda mana Hozir yaxshi qilib qo'yganlar. To'lib yotadi bu qizning. U yoq bu yog'ini suvab qo'yganlar. Yosh ko'rmayapmi? Ha, yeyiladi. Qulpinaylar. Qulpinayapti qizi. Bemaza. Qabul qilmasang kerak. Oy, yana qo'yib qoling. Agar o'tdek qulpinay bor, kichkina qo'yib. Ha, ha. Qip qizil, qip qizil degan shirin. Ha, hozir yomg'irni qara, yomg'ir yog'di. Bo'ldi mana. Men tut yemayman. 30 yildan ko'p. 35 yil bo'lmasa atirgulda. Qo'ychaga ketgan atirgullar. Mana bu parchadan qolgan qizlar edi. Piyoz-da. O'g'illarni bo'ladi. Ha, u yerimdan qo'ygan. Esdalik. Ja, chiqaman bo'lib ochiladi de, jonivor. Yaxshi. Olib tashlash kerak. Ha, kesib tashlanadi, kesib tashlanadi. Lekin shu ko'karak. Bu tayyor bo'ldi. Tovuqlari nima Hozir 11 bo'lsa, barakda boboylar ko'radi o'tda. Ya borgan 12 bo'ladi. O'ldirib qo'ydi bola. Bilmaymiz bo'ladimi, bo'lmaydimi. Bitta qorasi bor, o'shanning nomiga. Bu обязательно avgustda o'tiradi. A boshqalarni bilmaymiz. Ular olib kelganlar. Yo'q, o'zi qidirib qoladi. Ko'p ko'p qiladi-da, yurolmay qoladi. Bu ko'rishni boshdan oxirigacha ko'rish. O'tirib, yozilib, ha, yarimchada ko'ryapman. Ha, Bobek. Voy, Yaponlar bilan urushganlar. Nagasaki, Hiroshima. Ha, nima bor topgan? Topgan Non olish kerak. Ha, non olib qo'ygan. Bormi? Bor. Bo'pti. Men oldim non. O'zing yeyishing. O'nta non olasan, bo'ldi. To'rtta non. O'nta. Bo'tqa bormi yo yo'lda oladi? Yo'lda oldim. Yo'lda non ko'p, o'sha olib. Ha, o'sha yo'lda. Sherzod, Sherzodga o'tirib oling. chakmagin. Orqaga o't. Chakmasangiz bo'ldi. O'zi ikkita odam chakadi. Hiroshima. Bobek. Bobiga tushib qolgan. Ha, tushdi u ham. Bobiga tushib qolgan. Bobek. Mayli, yaxshi borib kelinglar, Xudo asrasin, yo'llar, eson-omon. Mayli. Bo'pti amma. Mayli, mayli. Navorot bizaga olib kelib to'kyapti hamma axlat chuqurga. Tekislayapti. Dabdalab chiqarib tashladi. Mana zo'ri tekis. Biz yanada anaqa shag'allarni olib yerlarga to'kib to'kilaveradi. Navorot bizanikini tekislab zo'r qilib indamay qurmoqchi. Sport bir balo. Kompleks. Ha. Bozorda Jar bor edi-yu bizaniki. Mashinalarni olib ketadi. Borgan jar bor. O'sha cholli uyni buzib tashladi. Pastliknimi? Ha. Endi garajlarni oldirtirdi. Sekin to'g'irlayapti. Mana eski bozor. Bozordan bozor qolmabdi. Lekin axlatxona hech ko'chmadi, ko'chmadi. Ha, mana shu karvonsaroy bo'lardi ilgari. Hali qovun tarvuzini kessang keyin ko'rasan bu yerda sasishini. Butun chiriganini o'sha yoqqa olib chiqib tashlaydi. Yo, manimcha ham dabdala pishib ketdi. Bozor o'zi qolgani yo'q, ko'rdingmi? Aylanib odam yo'q. Bitta podpolkovnik anaqa qilyapti, qulplanayotgan ekan hozirda. Endi aytgan narxida bor shekilli, u Oldidanman, orqasidan Man pirojka solib. Yo'q, jag'li chiqib ketdi. O'sam mana bitta oyatdi, bu san bilan gaplashdim, bir bola anaqa. Yo'q, mana yerdan bir xil dedi. Ha, bitta sani anaqang bor. Pirojka sotib. Ha. Hafizani amakisim. O'tirgan bo'lsa. O'tgan joyda olib O'tirganmi? Bu har kuni chiqmaydi, onda sonda smen bilan chiqadi. Bo'ldi, endi olib qo'yaver anaqa. Ha, o'tirgan bo'lsa kerak. Yo, bugun oldi kun chiqmaydi. Ha, orqada nima oldi, mana qaytirib oldi. Siz og'irtdi. Necha soat? Shavkat o'g'li yaxshi ishlab turibdimi? Ha? O'g'li? Ha, anaqada, Miramirda. O'zingni anaqangdan? Ha, o'zim chiqib ishlayapman. Yaxshi. Rahimni ishi qanaqa Rahim? Rahim hozir anaqada. Mana bu Hamza anaqa kerak bo'lsa firma. Firma o'sha ishchilarni bo'yniga. Ishchilar bo'yniga urolmaydi, o'zi o'sha Zaportniy platasini kamaytirib beradi. Ishlamaydi. Mana bizda xuddi 80 ta temir shu haligi Temir eshik 23 kvartalni darvoza yo'q. Shu yo'q ekan. Hammasi ketadi. Jiyanlaringni olib kel. Ha? Hammasi ketibdimi? Altada. Assalomu alaykum. Bayramlar bilan. Assalomu alaykum. Bayramlar bilan. Ahvollar, savollar. Ba'zan barqoch yashiribsizmi? Ertalabda 10 ta urdik ammo. Yaxshi. Qani 100 gram bormi? Bo'ladi-da. Qani? Bo'ladi. Hozir boshlamadik-da. Xudo xohlasa, xudo xohlasa. Bayrammi bugun? Nishonlashyapti. Bu yoqqa bizga ham kirasiz hozir. Faxriga ayt. Odamni chaqiryaptilar. Qachon qurishdi bularni o'zi? Ha? Mana bu yoqda. Mana bu eshikni o'zi ko'taradi. Ha, yo'q. Egasini anaqa qilmaydi bu. Mashina onasini oldi. Gap. Mashina olib onasini oldi. Qachon tug'di? Mana. Acha. Qachon tug'di bu? Ha. Bir hafta bo'ldi. Ha? Uni qachon qurdinglar? U ancha bo'ldi. Ancha bo'ldi. 2004-yilda yozida qurildi. Bu yaxshi beradi. Shuniki-mi? Erkakmi? Bittasi. Yo'q, bu qochirganlaring qancha? Ana endi ichib oladi, oying bu sene sog'olmaydi. Yo'q, kechqurun sog'oladi. Oju, baqa kel, jamiyasi bor. Oju, gul bushi. Yur bitta qo'limizga. Qanaqa endi? Ha, ol. Olmayli. Quvonchni aylantirib olamiz. Yaxshi ko'ring. Ha, bo'pti. Mayli. Aylantirib olsak. Ular panjanasi orqasida. Traktor kerak. Yo'q, qanaqa kiradi uyga traktor? Kiradigan joyi ham yo'q. Yo'qmi? Ma'lum o'zi. Bor, mana eshitibsan. Og'oz kayf qilib yuraveradi. Ozan yuraveradi, qarg'an yuraveradi, hali qon katta. Benzavod bor edi, yo'q ketdi. Opam meni olib chiqaverardi. Mana men bo'lsa kerak. Biz uchastkalar kezib ularga domlanib beryapti. Hamma shu toshdamlar yurdi-yu bir kelgan paytlarida. Yaxshi oshlanyapti deymiz. Kimdir aytyapti, zo'r oshpaz bo'lib ketdi. Hozir shu toshmasi Mahalla oshpaz. Troyskiy mahalla oshpazi. Mahalla barzan yuradi. Mahalla oshpazi hozir. Yaxshi. Bu keyingisi tennisniki. Birini ektirib tashladi. Anaqa. Bir kun mana shu o'rislar bilan urushib qolganmiz pochchamiz. Super. Bular talab qolganmiz. Solganmiz aylantirib o'rislar. Bu yerga mehmonga kelganinglardami? Ha, kelib yurardik-ku tez-tez. Bular o'rtasidan yurib borib turg'izib olish shunaqangi urganman o'zimni kalavatga egib tushib olib. O'shalar emasmi? Mozordan kelishyapti. Bozordan kelishdi. Aytyapman. O'yga keldi, ya 1 yil gaplashmay yurdi. Keyin yarashdik. Keyin yarashdik. U bilan ancha boshqacha edi-yu ko'cha. Ya, bilan endi kultur bo'ldi. Ha? To'y qilganda bir marta keldim. Zakiskalarni qilib beruvdim keyin. Bu kim? Yo'q, eshikka olib ketyapti-yu. Ko'cha bo'lmasa kerak. Yo'q, buzoni bolasi qanaqa echki. Ichi oshli. Buzoni bolasi bilan echkini farqiga bor. Mana bu hali bittasini ko'tarib olib echkini qo'zishatsam, yo'q, taka deydi-yu. Men ichkaridami? Ichkariroqda ularniki. Nariroqda, nariroqda. Qayerda ichkariroq kiravering. Ha, o'shanda kelib adash. Sразу kattakon yeri bor. Ha, u oxirida xullas kalom. Bor. Hamma chiqib Mana, mana kiring. Ayollari bo'lsa kerak. Kelinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum tog'a, keling, yaxshimisiz, sog'lig'ingiz tinchmi, sabah qilgan sog'ligingiz yaxshimi? Keling, yaxshimi, tuzinglarmi hammasi? O'ydinglar, keling. Yaxshimisiz, sog'lig'ingiz Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sog'lig'ingiz. Ha, rahmat. Bunda bir ko'rgani keldim. Men aytdim, men o'taylik rasmni. Bir piyola qatiq ichib keting, keyin ketasiz qatiq. Qatiq ichaylik. Ha, qatiq iching. Ha, shu bir olib chiqing. Ha, qatiq iching. Mana shu olib chiqing. Mana tomonni ham olib. Ya, biza. Men hozir Gulsanamga kirdim. Gulsanamga ham oldirdim. Esdan yo'q qolsin. Qizlar hammasi odamnikida. Ha, shu. Pivo chiqib bering tog'a. Pivo ichasiz. Ya. Biza pivo ichmaymiz biza. Qatiq ichamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Ozgina. Ay, ichavering, tegi ko'p tog'a. Mana. Tegi ko'p tog'a. Jiyani sog'ib o'tib qo'ydilar. Mana. Qani? Qani? Qizlar hammasi ketdi, tog'alarim kelar ekan, boraveringlar sizlar dedim. Kecha Feruza kelib o'tgan kun eslab o'tinglar, kelar ekan Toshkentdagilar deb. Men telefon qiluvdim. Ha. Mana. Bemalol ijro qilamiz, sal zemitkiz bo'shasin, o'tlari o'rvasin, dala-dala hozir. Hasharlar yomon bo'lib qolmadi. Hasha qolmadi, tog'a to'y sotib ol deb oxiri. 20 vaqt somon sotib oldim sigirlarimga. Ikkita buzon sotdim, yerni pulini berdim. Yer oldik o'tamiz. Mana tomir joyini oldik 250 mingga. Endi hasha. Ko'ryapman. Ketyapti. Tepada rek degan so'zi chiqyaptimi? Rek. Rek degan. Ko'zim ko'rmaydi-yu mana. Rek degan so'z chiqsa, so'nggi ketayotgan bo'ladi. Pauza bo'ladi keyin bitta bosib. Sochlarimni yuvdirib, hurmatim bor. Odam ko'rganda evarini ko'rsa mayli, xursand bo'ladi. Ha, bilaman, taniyman. O'shani eslariga kelmaganda, a, Bahodir. Men necha marta kelganman. Ha, kelmaysiz, yeritgan uy betda. To'ylarda kelganman. Bahodir akam uylanganlar, cho'tda yotib qolganman. Ha, kelmaysiz mana. Aziza bor, Aziza yetim, Bahodir yetim oladi, sani bunga Xudo xohlasa. Olib kelaman bularni. Elinglar olib kelinglar, mana yerda kalavatlar bor, nariyam suv shuna. Olma, bir olma bo'lmadi sizlar. Крупный планом. Bo'ldi, qolar endi. O'chir buning ne o'chir. 6ga chiqsin. Pishgan mahalda. Sezon. Ha, bu mamlakat qilib yuribdi. Mashinam qolib ketdi. Bu necha yil ya? Voy, men esimni tanigandan biri bor lekin. Qurvat dedi paketlari. Necha yil? Ha, 10 yil bo'lib qoldi. Yo'q, 10 yil. Mana ko'p, juda ko'p bo'lib ketdi. Men yoshligimda bilardim. Kelardi. Maktepalik Borolmayapti. Charchab qolgandi. Tamam kichkina kamera. U yoqdami? U yoqdami? Ha, yaxshi. Sizlar bormadinglar? Hech kim yo'q. Ha, endi ichkarida hozir hammasi bu. Ko'p qo'ysangiz bo'lar ekan. Ha, qonun. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisizmi? Bayramlar bilan. Bolalar yaxshimi? Bayramlaringiz bilan. Kelinglar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Olmaysizlar? Ha, yo'qollar. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Sonlar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Kirib, assalomu alaykum tog'a. Ha, bu kelibsan, nega bu yerga o'tmading? Uyingizdan kelyapmiz. Uyingizga kirib, uyingizni syomka qilib, kelingizni syomka qilib, bir-birini qattiq ichib kelyapmiz. Ha, yaxshi, yaxshi. Yaxshi tog'a, assalomu alaykum. Bari yaxshimi? Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, qanday? Va alaykum assalom. Hammasi rasmga tushirib keldi. Ha, yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salom. Bu yoqqa. Bu yurdirdi, yo'lga o'chib qo'yadimi? Tog'a mahkam o'chib bormi? Assalomu alaykum. Ya uyga kirdi u yoqqa. Bir safdan o'tirishni nega qo'ydinglar? Allan olib. Assalomu alaykum. Jiqrab bor edi. Vallahi hamma katta ekan, ha. Sizlarni. Tog'a, assalomu alaykum. Yaxshi bor edi. Qarang, ukam ketdi, mana ukam ketdi. Assalom, tushuring, tushuring. Ehtiyot bo'ling, ha. Assalomu alaykum. Omonmisiz? Bayramlaringiz bilan. Rahmat. Bayramingiz Rahmat. Tug'ilgan kuningiz bilan. Omon bo'ling. To'palarini ol. Rosa. Ro'mollarini ol. Qanada? Xudo baxt omad bersin. Qo'shganinglarni qo'sha qarib shu bolalarni. Opa aziz. So'yayapman bolam. Hozir ketasiz. Hozir ketasiz. Bundan ham osh ko'proq yuring. Bolalarga bosh bo'ling. Ha, bu yoqdan ana yana olib Qarama qanaqa chiroyli malol. Duo qilyapti. Amin. Tinchlik, saharlik, xotirjamlik bersin. Xudo baxt, omadlaringni bersin. Qo'shganlaring bilan qo'sha qarib, piri badolat bo'lib, shu bolalarni orzu havas. Allohu akbar. Aytgansizlar, aytgansizlar. Kiring. Yana olib kelyapti. Yana olib kelyapti. Tanib qo'y. Ana, dodangni oldida. Yana bor Nazira opa. Nazira opa. Boshim ham qolib ketdi-ku. Kepsizlar. Kepsizlar. Kelinglar. Sen keldingmi? Hozir hammani oladi. Sen meni İçkariga Hammasi kelindi. Baş qizingizdan ham olaring. O'tinglar. Bor. Ana bu Odamlar kelinglar. Lola. Ana bu. Mashinani berib qo'ying, to'xtab kel. Mashinani olib kel menga. O'tirasan ham olib qo'yishadi. Ha, mana shu. O'tir. Ko'rmaysan-ku sen. Kelinlar qani kelin? Kelinlar kelinglar. Ana chaqaloqni qo'yinglar. Qo'liga berib qo'y. Olib kel bu yoqqa. Bu yoqqa. Qo'liga. Ha, adam. Ey kattasi. Ey kattasi. Shunaqasi yaxshi. Xo'jayin qani xo'jayin? Olinglar. Ana nimalar qani Nigora, Nargizalar hammasi chaqirib o'tdi, kutyapti. Yo, bu yoqqa chaqiring. Chaqiring. Hammasi bu yoqqa chaqiring. Bu yoqda joy bor. Mayli, mana shu ko'rinmay qo'yib qo'yinglar. Boya qani, bu qani? Gulsara opa qani? Hamma kelsa ishchi bu yoqqa olib keling hammasini. Ey, keling, chaqiryapti. Yo, kelingni qara olib kel. Sen yaxshilab oling. Keling, Qarang, qarang. Keling. Kel, bola, chiroyli o'tir, kulib. Kulib o'tir, aha. Ko'zing ko'p kulib. Ko'zlaring kulib o'tir. Chiroyli. Aka, aka, mana bu yoqqa qarab tur, ana nimalar oldi. Keyin o'tasiz. Mana onalik keyin o'tasiz. Master sportlar bormi? Qani? Ha, bitta-bittanikilar. Ha. Shuhrat ekan. Ya, ya. Hamma tepada Ikkinchisi yonida turgan ekan. Ha, shuni maslahat. Bo'ldimi? Ha, bo'ldimi? Yo'q. Boringlar ishinglarni qilaveringlar. Hamma ham parasi qilyapsanmi? Ha, yaxshi, parasi. Bo'ldimi, rahmat. Hamma jahon chiroyli bo'lib o'tirgan. Opa, opa, tanishtirib chiqaringda hammasini kelgan tanishtirib. Bosh bittadan chaqiramiz, tanishgani. Sekin, sekin, sekin. Yo'q, men buni ochig'i-chig'idanman. O'zlari surib qo'ydi oyi. O'zlari surib qo'ydi. Ha, ko'z emas. Yo'q, ana o'rta tursiga bor. O'tkazmaydigan. Ilohi amin, tanish xotirjamlik bersin. Hammanglar bolalaringlarga bosh eginglar. Xudoyo, Xudo pochcham yuzlardan oshib yursinlar. Hammanglar mana shunaqa kelib to'ylaringizni yuringlar. Hammanglar yaxshi to'ylar berib, o'ylanmaganlarga yaxshi joylardan ato qilsin. O'ylanganlarga hammasiga yaxshi bolalardan bersin. Hammanglarning umringlar uzoq bo'lsin. Kepsizlar, hammanglar kepsizlar. Qanaqa tog'a yaxshi yuribsizmi? Sog'laringiz yaxshimi? Yaxshilarmi? Kelinlar, nevaralar. Yo'q, kelinni olib kelmadim, uyda qoldi. O'zingiz qanaqa? Ha, yaxshi. Keyin ham yaxshilarmi? Yaxshi yuribdi, hammangiz salom. Salomat bo'lsin. Kelin, bola hammasi yaxshi yuribdi. Ana nevara bitta qolgan. Oldingdan qarab qo'yib qo'yinglar-da, yana choy ichasiz. Bo'ldi. Vaqti talab qilmaydilar. Mana shu butun, mana shuni berib oling, tashlab yuboring. Она не Хасановна, она Хусановна, не путай. Товарищ Халима пришла. Да, да. Это наш мэр. Mana yer. Mana charim. Mana qarang. Kelinglar. Yaxshi. Mayli, uyalmaymiz, shundoq tushaveramiz. Surochka. Yavrum, sabrim. Assalomu alaykum. O'tirganinglar, voy. Chiroyli, chiroyli o'tiringlar. Mana chiroyli o'tiringlar. Yeb yap. Yeb yap. Qo'lingga korrupsiya olmagin. Aha. Oyima, iloho menga ikkitadan hisoblan shu to'qqiz kundaga baxshida qildim. Adami tanlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Munkillab, selkillab yursinlar. Biza adamlarni qanotida yayrab, yashnab, o'ynab, kulib yuraylik. Uyalmasdan olib yeb ichib o'tiravering, uyalmanglar. Sizlar Mana shu qizingizlarni olib kelib chiroyli yurib yurgin, shuni chiroyli yurib yurgin. Oyning chiroyli yurib o'tgin. Aha, boshlaringni. Mayli, Shahzod, endi nima deysan senga gapirishga? Qattiqroq gapir. Ey bola, boshingni yorib qo'yaman. Ha, bo'ldi. Rahmat. Bitta o'pib qo'ychi mani. Rahmat. Laylo buvasimdan so'rasin oldin. Ha. Yur. Hadi buvangdan so'ra. Yursin, vidi koladisan, so'rashayotgan olmadi. Nigori kadr. Alisher qani? Voy, o'lib ketasan. Qaqa. Я не работаю. Завтра. Юр, я отдыхаю. Срочно. Kenja. Assalomu alaykum. Salom. Voy, opa, voy. Bu ikkinchi qizim. O'ziga o'xshaydi. O'ziga o'xshaydi. Ha, yaxshi. Bu opangga o'xshaydi. Olaman o'zim. Ha, Ammajon, nega bizlarni hech kim bilan tanishtirmaysiz? Hozir tanishtiraman. Qarang, biz stroyga keldik tanishishga. Chitilinglar, chitilinglar. Farq bo'lsa tanishadigan. Yo'q. Takesha. Takesha. Nima?